Do'dam, bu mashina haqida bilasanmi? BMW 8-seriyamidi? Bu M850 ay bo'ladi. Bu mashinani ko'pchilik ko'rgan bo'lishi mumkin, lekin yaqinroqdan bilishmaydi. Keling unda siz sport taraflama mashinani ko'rsating, men komfortlarini ko'rsataman. Boshladik. 4.4 litrli V8 twin turbo motorda 530 ta ot kuchi, sodda qilib aytganda 5 ta Gentra'ni ot kuchi 0 dan 100 gacha bor yo'g'i 3.6 sekund. Kojinli salon, perforatsiyali sideniyalar, obduv, obogrev, atamankalari ochiladi, alkantara patolog, 4 zonali klimat kontrol. Hattoki rulida ham obogrevi bor. Bu aniq biznes klassdagi komfortli. Aeroportga mehmonlarni kutib olgan chiqsangiz ham bagajlari bemalol sig'ib ketar ekan, dodam. Chamadonni sig'dirib oldi. 4 ta odam ham sig'di mashinaga. Endi bu mehmonlaring uchun ozgina tezlik qilmaydimi? Sababi bu mashinani 4 ta balonlari tortadi. Avtomobilda opornisini kattaligidan bilsangiz bo'ladi qanchalik tezligini. Salondagi karbon detallar to'lanishiga bitta e'tibor berasan. Ruldagi M strochkalar remenda ham bor. Salonda o'tirgan odam o'zini MKda o'tirganligini his qiladi. Bilmadim, lekin menga ham joystikdagi xrustalar ko'proq yoqyapti. Agar sport rejimini bosadigan bo'lsam, bu avtomobil qanotsiz samolyotga aylanishini bilarmiding? Tezligini bilmadim, lekin Bowers 16 ta kolonkasidan chiqayotgan ovoz engashsam ham, to'g'ri o'tirsam ham bir xil eshitilyapti. Fishkani yomoni, bundoq qilsang ovozi balandpast bo'ladi. Bundoq qiladigan bo'lsang, keyingi trekka o'tadi. Lazer faralari, radiator cho'tkadagi podsvetkalari mashinaga sportivniy duh berib turibdi. Bu mashinaga qaysi avtomobil to'g'ridan to'g'ri konkurent bo'la oladi? Kommentariyaga yozib keting. Videoga like bosing deb majburlamaymiz, lekin sizni bosgan like'ingiz bizani davomiy ijod qilishimiz uchun yordam beradi. Bu avtomobilni sevadigan BMW ishqibozlariga jo'natib qo'yasiz.